Zamonaviy ta'lim ko'rsatuvi bugungi kunda talaba va abituriyentni qiziqtirgan barcha mavzularni qamrab olishga harakat qilmoqda. 15-iyuldan 5-avgustga qadar oliy ta'lim muassasalaridagi qabul komissiyalari tomonidan akademik ta'til berish, o'qishni ko'chirish va talabalikka qayta tiklash bo'yicha arizalar qabul qilinyapti. Kimlarga akademik ta'til beriladi? O'qishni qanday ko'chirish mumkin? Qanday holatlarda talabalik safidan chetlatilishi mumkin? Muddati tugagandan keyin qayta o'qishga qaytish uchun yana ariza bilan murojaat qilish kerak bo'ladi. Endi o'qish boshlagan shu yangi muhitda bu talabaga iloji boricha qolganlar ham o'zim singari talabadir. Boqsa hech ham qiyinchilik bo'lmaydi va moslashuvchanlik shuncha osonlashadi. Akademik ta'tillar faqat 1 yilga beriladi. Lekin istisno tariqasida faqat mana masalan farzandini parvarishiga yana 1 yil qo'shib berilishi mumkin. 24-iyul soat 18:35 da zamonaviy ta'lim ko'rsatuvi yana bir qator muhim savollarga javob topadi.